Joni, ha deb iPhone deysan, uka. Подарка ni yomoni bor senga. Давай. Zo'rini tayyorlab. Men o'rta qo'l chiqarmaydimi? Yo'q. Yo'q. Nima? Qara. Bu olovni ko'ryapsanmi? Ha. Olovni. Qalay? Mana shu menga подарка mi? Seniki emas. Серьезно? Rostdan. O, qarang. Ukam bo'lasan. Yo, iPhone beraymi? Yo'q, mana shuni bering. Давай, uka. Bos uka. Senga emas u. Eng yuvosh mashina ekan. 2 yashar tayyor mingi qilib qo'yganmiz. Uka, asali. Ovotda fakaneshten uka. Sizga bundan zo'rini topolmadim, hoji aka. Bilib olgansan ot minishda? Ha, ayraman aka. Давай uka, bos uka. Senga emas. Adraman Chiqarib qo'ying. Videoga. Ukami hozir ot mindiramiz mana. Mana shu ot senga uka. Ehtiyot qilib mingin, bo'ptimi? Ha. Yaxshi kunlaringga mingin. Давай uka, bos. Joni, lahat testa bo'lok. Yelkam sindi aka. O'zi turpak. Aka, yuvosh ot deyapsiz ular. Menga qara, senga kasallik qilyapti, o'zi yuvoshmi uka? Yelkam sindi aka. Ya, og'riyapti. Uni qara. Qoching aka. Ko'rga boramiz, давай. Otingiz ham kerak emas. Olyapti mani yoqqa.